Vazirlik va universitet hamkorligi yangi bosqichda. Bugun mamlakatimizda yoshlarga qaratilgan e'tibor, ularning bilim olishi va kasbiy ko'nikmalarini shakllantirish uchun yaratilayotgan sharoitlar tubdan o'zgardi. Shu o'rinda O'zbekiston Respublikasi Suv xo'jaligi vaziri Shavkat Rahimovich Hamroyevning Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti Milliy tadqiqot universiteti talabalari bilan o'tkazgan ochiq muloqoti soha kelajagi va yosh mutaxassislarni qo'llab-quvvatlash masalalarida muhim ahamiyat kasb etdi. Ushbu uchrashuv tadbirini universitet rektori Mirzayev Bahodir Suyunich olib bordi. Uchrashuv samimiy ruhda bo'lib, unda suv resurslarini boshqarishdagi dolzarb muammolar, sohada amalga oshirilayotgan islohotlar hamda yoshlarning innovatsion g'oyalarini hayotga tatbiq etish imkoniyatlari muhokama qilindi. Vazir Shavkat Hamroyev suvni tejaydigan texnologiyalarni tomchilatib va yomg'irlatib sug'orish, joriy etishda yosh muhandislarning roli qanchalik muhim ekanligini alohida ta'kidlab o'tdi. Men Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligi mexanizatsiyalash muhandislari institutida o'qiganimdan, shu dargohning bitiruvchisi ekanimdan hamisha g'ururlanaman va hurmatli ustozlarimga mana shu dargohda doim ta'zim qilaman. Hamma joyda alohida g'urur bilan aytaman. Jonajon universitetimizning har bitta yutug'idan o'qituvchilar, talabalar erishayotgan marralardan faxrlanaman. Sizlar bilan qancha faxrlansa shuncha oz. Bugungi yoshlarimiz orasida mana hurmatli rektorimiz Bahodir Suyunich aytdilar, mana faqatgina 1-2 kishini familiyasini aytdilar, lekin mana juda ko'p sonlarni esladilar. Men yana ba'zi bir xo'jaligi vaziri stipendiyasi sohibasi va Ulug'bek vorislari Data Science kursi g'olibi Mahmud va Laylo Mansur qizi. Hidrotexnika qurilishi ta'lim yo'nalishida 4-bosqich talabasi, suv xo'jaligi vaziri va O'zbek Gidroenergiya aksionerlik jamiyati stipendiyalari sohibi Turdibek Boburjon Odiljon o'g'li. Universitetdagi nazariy bilimlarni ishlab chiqarish, obyektlarda mustahkamlash, talabalarning vazirlik tizimidagi korxonalarda amaliyot o'tashini samarali tashkil etish bo'yicha aniq takliflar ko'rib chiqildi. Eng muhimi, talabalarning o'zlari qiziqtirgan savollar bilan murojaat qilishdi. Vazir barchasiga to'la mufassal javob berib, ularning e'tiboriga, ehtiromiga sazovor bo'ldi. Suv xo'jaligida raqamli texnologiyalar mavzusiga urg'u berildi. Kelajakda suvni boshqarish jarayonlarida dronlar va sun'iy intellekt texnologiyalaridan foydalanish bo'yicha yoshlarning tadqiqotlari qo'llab-quvvatlashi ma'lum qilindi. Uchrashuv davomida vazir yoshlarga murojaat qilib, suv resurslari mamlakatning eng katta boyligi ekanligini, uni asrash va oqilona ishlatish har bir muhandisning vijdon amri bo'lishini alohida ta'kidlab o'tdi. Muloqot yakunida talabalar o'zlarini qiziqtirgan savollar, jumladan sohadagi ish o'rinlari, xorijiy tajribalarni o'rganish va ilmiy tadqiqotlarga grantlar ajratish bo'yicha to'liq javoblar olishdi. Vazir yoshlarga quyidagi yo'nalishlarda ustuvonlik berishni tavsiya etdi. Xorijiy tillarni puxta egallash masalasiga diqqatni qaratdi. Ingliz va nemis tillarini bilish bu borada katta foyda bo'lishi, ularning vertikal va gorizontal karyerasi uchun muhim ekanligini ham uqtirdi. Zamonaviy suv muhandisi xalqaro standartlar va texnologiyalarni tushunishi uchun albatta tilni bilishi shart ekanligini takrorlab o'tdi. Suv hisobini yuritishda raqamli platformalar bilan ishlashni o'rganish ham zarur ekanligini yana bir bor uqtirdi. Shunchaki ishchi emas, balki sohani rivojlantiruvchi, yangilik yaratuvchi ijodkor muhandis bo'lib yetishish bugungi kunda talaba yoshlarga yuklatilgan muhim vazifa ekanligini ham aytdi.
Xulosa qilib aytganda, bunday uchrashuvlar nafaqat yoshlarning ruhini ko'taradi, balki ularni o'z kasbiga bo'lgan sadoqat va mas'uliyat bilan yondashishga undaydi. Suv xo'jaligi vazirligi va Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti milliy tadqiqot universiteti orasidagi ushbu bog'liqlik kelajakda suv resurslarini boshqarish tizimida yangi bilimdon va zamonaviy avlod shakllanishining garovidir desak hech qanday mubolag'a bo'lmasa kerak. Tadbir muvaffaqiyatli tarzda, samimiy yo'sinda, jonli tarzda o'tganligini alohida ta'kidlash va bu har ikkala tomon uchun manfaatli ekanligini uqtirish bilan bugungi ko'rsatuvga yakun yasaymiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, qadrdonlarim.